assalomu alaykum aziz yuntdoshim kanalimizga xush -xu kelibsiz mana bugun sizni bolajoningiz 19 haftalik bo'ldi bolajoningiz anchagina kattalashib qoldi aynan o'shaning uchun ham u tez tez harakat qila boshlaydi vazni ham anchagina ortib u xuddi kichkinagina odamchaga o'xshab qoldi bolajoningizni og'irligi mana shu haftaga kelib 200 yuz grammni tashkil etadi bo'ychasi esa 15 besh santimetrga yetdi lekin mana shunday kichkinagina bo'lgan taqdirda ham u bemalol aylana oladi u yoqdan bu yoqqa bemalol qaray oladi bolajoningiz anchagina kattalashayotganligi sababli sizda har xil og'riqlar turadi bu albatta bachadon kattalashayotganligi hisobiga bo'ladi shu bilan birga ayollar qorni kattalashgani sayin o'zlarini juda ham og'ir his qilishadi va uxlayotganda ham o'zlarini noqulay sezishadi bilasizmi umuman osmonga qarab yoki yerga qarab yotish ba'zan qulay e, bo'lgan taqdirda ham lekin umuman mumkin emas shu uchun faqatgina yon boshlab yotish tavsiya etiladi bilasizmi asta sekinlik bilan ayol organizmi tug'ruqqa tayyorlana boshlaydi bu deganda umuman toz suyaklar kengaya boshlaydi mana shuni ham ayollar sezadi xuddi oyoqlari oralari og'riyotgandek bo'ladi bu ham tabiiy holat hisoblanadi tabiiyki tos suyaklar kattalagan sayin ayollarda qini ham anchagina kattalashib boradi bu holatdan esa qo'rqmasangiz bo'ladi va bu vaqtinchalik ya'ni tug'ruqqacha holat hisoblanadi aynan mana shu davrlarda ayollar og'ir yuk ko'tarishi og'ir mehnat qilishi qat'iyan man qilinadi judayam ko'p charchab ketmaslik va albatta judayam ko'p o'tirib qolmaslik tavsiya etiladi ana endi bu davrda homilador ayollar qanday ovqatlar iste'mol qilgani yaxshi eng birinchi o'rinda albatta qovurilgan va o'ta yog'li ovqatlarni yeyishdan ozroqqina uzoqlashib turganingiz yaxshi judayam sho'r ya'ni tuzlamalar va judayam shirin shirinliklar ham e, ayollarda me'yordan ortib ketmasligini tavsiya etiladi keyingi o'rinda homila uchun temir va kalsiy moddasi e, kerak bo'lganligi uchun mana shunday moddalarga boy mahsulotlar iste'mol qilganingiz yaxshi bularga ko'proq sutli mahsulotlar kiradi temir moddasini o'zida jamlaydi hammamiz bilamiz bu albatta olma hisoblanadi ko'proq olma yeyishga harakat qiling ko'proq mevalar yeyishga harakat qiling shu bilan birga har xil vitaminli tabletkalar buyuriladi albatta homilador ayollarga buni faqatgina ovqat bilan birgalikda iste'mol qilishingiz kerak bo'lmasa oshqozoningizda judayam kuchli ba'zan kuchsiz bo'lgan ham og'riqlar his qilasiz homiladorlikni o'n to'qqizinchi haftasida albatta gemoglobiningizga qon analiz topshirishingiz tavsiya etiladi shu bilan birga mana shu haftada bola qanchalik o'sgan sayin ayollarda buyrak xastaligi ham boshlanadi mana shu xastalik boshlanishi arafasida albatta siydik analiz topshirishingiz tavsiya etiladi homiladorlikni o'n to'qqizinchi haftasida albatta o'zi tekshiruvdan ham o'ting bu albatta homilangizni holatini sizga baholab beradi va albatta homila suvi holatini ham bemalol aytib beradi eng muhimi o'zingizni salomatligingizga bee'tibor bo'lmang bugungi ma'lumotim ham albatta sizlarga foydali bo'ladi degan umiddaman kanalimni kuzatib boring obuna bo'ling va albatta salomat bo'ling